qo'ydir. Chiroyli ekan-a. Oldingi asrdagi kiyimlar bor ekan-da. Mana, xuddi mashda bir kishi turgandek-da. Manekin ekan-a. Odam qo'rqib ekan. Keyin ham uzun ekan mana. Uzun. Svetni yoqtirasiz o'rta. Uzun. Uzun. Mana uzun. Olma. Samonli ham bor ekan. Boshqacha uzun mana. Mana bu boshqacha uzun ekan. Oldin mana shunaqa ko'ylaklar kiyardik-da. Yoshligimizda. Onajonim, kiyasanlar, tirtirlar kiyardik. Men mana shunaqa ko'ylak kiyganman-da. Ko'ylakdan kiyganman. Fon. Figura chat kiyganman. Ammo seriozda ekan. Ana biz mana bu yerda o'tiramiz. Sizlarga hali chekin olib kelmadi. Voy! Mana. Mana bu yerda parlalar, ko'chalar. Manim Toychog'im qani, mani toychog'im jonim mani, mana. Mani toychog'im. Bu vashi qimmat mashallah, hotel biz yotgan hotelda yotib ko'rganmi? Qimmat mashallah. Kurta, kurta mashallah. Bizaniki ham chatki. Bizaniki ham vobshem chat. Mana. Qilib ichib dam olib o'tiramiz, chekin kerak.